cho'chqa bosib ketdi mening bog'imni. Biri-biridan oq semiz cho'chqalar non so'rab yalaydi hamma yog'imni. Hech to'ydim demaydi bu go'r soxtalar. Yerlarga yumalab chinqirar xurram, payxon qilib chaman gulzorlarimni. Buzadi ter to'kib men neki qursam, kezadi muqaddas minorlarimni. Qanday olishayin cho'chqalar bilan, ularning ajdarlar bilan eti bir, ularning tusi bir bochkalar bilan, ularning kallasi bilan keti bir. Cho'chqa bosib ketdi mening bog'imni. Biri-biridan oq semiz cho'chqalar ko'ppaklarday talab hamma yog'imni. Hech to'ydim demaydi bu go'r soxtalar. Bechora maxluq deb rahmim kelgandi. Yomonlik yo'q edi aslo dilimda, bog'imni vayron qilgandi, ammo horillab gapir der mening tilimda. Eyvoh cho'chqalardan bezorman bu kun, alam gulxanida yonmoqda ichim. Alloh Alloh o'zing bir chora qilgin, mening cho'chqalarga yetmaydi kuchim. Cho'chqa bosgan bog'dan qutulding, ketding. Ketding Muhammad qaytmas tomonga. Sen sevgan bog'lar ortingdan qoldi, cho'chqadan ham yomon, undan yomonga. Nafsiga qul bo'lgan cho'chqadan yomon. Me'yorim bilmaydi, man hoji ham yo'q. Cho'chqaga yetarli qorni to'ysa bas, cho'chqadan yomonni bo'lmas nafsi to'q. Yomonlar dastidan hech narsa qolmas. Dalalar paymona, bog'laring vayron. Qolmadi yurtingda mardlar, arslonlar, shayton ham bir chetda qoldi-yu hayron. Boringda zindonda tushgan arslonlar, chiqmasdan zindondan bo'ldilar shahid. Arslon egilmas hatto yomonga, lek egilar ekan cho'chqa bilan it. Sen bilgan cho'chqa qul o'ldi, o'rniga keldi yolg'on bilan yolg'onchi yomon. Qolmadi yurtingda qadr va himmat, yomon ekan cho'chqadan yomon. Yomonlar yo'q qildi iymon ahlini, o'rniga keldi xoin imomlar. Cho'chqalar boshqalar xoin imomni o'ziga bordir gumonlar. Cho'chqaga rahm qilganding sen ham, yomonlik yo'q edi aslo dilingda. Cho'chqadan yomonlar davr surganda, qizg'aldoq ochilmas endi go'ringda. Cho'chqalar bosib ketgan bog'ingni, yomonlar bosdi sherik cho'chqalar. Ko'ppakka non bermay talab barchasin, hech to'ydim demas bu go'r soxtalar. Evoh yomonlardan bezorman bu kun, alam gulxanida yonaman nechun? Alloh Muhammading so'ragan chora men ham so'rayman o'z xalqim uchun.